Kotar işdir bu oli maksat Bizde uzgaçı yönelişler davalansın asap Biz böyle zayi gitmedi işani her saniye Hama dert ingizgen dava kulgu terapiye Biz fakat kuldiramız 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 Taşvişini sondiramız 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 Yenge istedatlarını ham birge keşfetamız Borgen sarı kumlinizden joy ona veramız Kuldirup It's all happening. This is coming on. What we saw. Now we could do the global moment. Hold me down. This is Daryl Azov. Mama hold me the music. This is your shot. Left it to turn. Left it to turn. Left it to turn. Nine. Let's reach your cool to the group. Cool to the group. That cool to the group. It's a summer day. Have the cool on. Şerzad Baymuradı. Baymuradı. Assalamu alaikum, assalamu alaikum azizler, assalamu alaikum aziz seyir tomoshabin dostlar, kulgusevar qadirdonlar. Efirda yana Kuldurgup jamoasi va Kuldurgup ko'rsatuvi. Samandar Hamroqulov va Ma'murjon Xolmedov bo'ladi. Bugun ko'p so'z ustalari kelishgan. Olimjon mana, Olimjon O'rozov. Vakillariga murojaat qilsak, bugun estrada vakillaridan Vohijon Isoqov, Isoqovlar. Bitta familiyadosh inson bor. Bu familiyadosh emas o'zi ular aslida, lekin talaffuzi bir-biriga o'xshaydi. Yaqin. Bitta harf bilan ular o'zgaradi. O'zgaradi. Sham Shiyev, Sham Siyev. Bugun bu yerda Sham Siyev o'tiribdilar, ya'ni Umarjon, quyoshimiz. Umarjon, siz ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat, rahmat. Siz ham xursandmisiz? Albatta xursandman. Ko'pchilik menga savol berib bir joyga, ana u qo'shiq ashla aytadigan Umar Shamsiyev ukangizmi deydi. Ha. Yo, yo'q deyman keyin men. Ha. Yo, o'rtamizda bitta harf adashtirib turadi deyman. Besiz to'g'ri gapirganim yo'q. Navbatdagi mehmonimiz sizni jigaringiz. Oo, shunda jigaringizni olib sahnaga tashlab yuborasiz-ku har safari. Xolmedov Talantino. Aha! Ulug'bek Xolmedov. Valijon Shamshiyev, o'rtoqla. Valijon aka. Oddiy e'lon qilishini qarang, oddiy e'lon qilishini qarang. Borib hozimda yaqasidan ushlab turib, pas urishim kerak men uni. Yo, Valijon aka. Qo'yinglar endi, qo'yinglar endi, bo'pti, bo'p. Boshqa tayin olib qilishimiz kerak ekan. Karate do, shotakan yo'nalishi bo'yicha qora belvoq, ikkinchi dan sohibi, jahon chempionatida ikkinchi o'rinni qo'lga kiritgan haqiqiy sportsmen, so'z ustasi, shoir, yozuvchi, universal ijodkor, yurist, Valijon Shamshiyev. Nima uchun siz bugun chiroyli bir kostyum shimlarda emasda, lekin mana qanga yengil kiyimda keldingiz? Kuldirdikka boraman deb ertalab turib, hamma kostyum shimlarni qaradim. Birorta yirtilmagani qolmabdi. Eng butuni shu ekan. Gap yo'q. Valijon Shamshiyev, aka. Salom alaykum. Bugun davramiz zo'r bo'ladi. Navbatdagi ishtirokchimiz o'zlarining doimiy chiqishlari bilan, ham musiqali chiqishlari, ham fantomima, klounada deymizmi, chiqib anekdot aytib berish yoki latifa bo'lgan voqeani qiziqarli qilib aytib berish va latifalarini oxiri doim kulguli bo'lmagan inson Shuhrat aka Mazimov. Azizaxonga o'tamiz. Azizaxon. Ana. Azizaxon bizni kumushimiz, Azizaxon bizni Zaynabimiz, Azizaxon bizni hamma narsamiz. Hammamizni a'lo darajada chiroyli qilib e'lon qilyaptikan o'z o'rnida Sherzod Boymurodi. Sherzodjon, shu gapirgan gaplaringizni o'zingiz tushunasizmi? Nima dedingiz hozir? Biron bir ma'no bormi hozir aytgan gaplaringizda? Bilmayman, o'zingiz aytinglar. Yo'q, improvizatsiya o'zingiz. Rahmat, rahmat. O'zingizlar ustozimiz sizlar, shuni o'rgatgan ekansizlar, ha? O'zimiz ham gap. Sherzod, bugun siz yolg'iz kelmagansiz. Yonizdagi toy yigit. Mana shirin yigitcha kim bu bola? O'g'lim, yilning eng zo'r o'g'li. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oting nima, poylvonim? Bilol.
Ooo, Bilal. Daha gel bir alışına koyulayım. Hey! Bilal Öz, onunla kuvvetleyiniz. Yine bir estradamız yorkun icatkarı. Estrada konandası. Biz konandası. Biz bu yigit ko'p yillik qadirdonmiz va xalqimiz juda ham yaxshi ko'rishadi. Ashuralari bilan o'z yo'nalishiga ega bo'lgan, muxlislarga ega bo'lgan. Farruxjon Ahmedov bugun studiyamiz mehmoni. Ko'cha boshqa Farruxjon Ahmedov. G'ulom show show. Musikalda. Bizga qo'shajon. Bugun chiqqan chalda video. Oh, g'ulom show show. O'rtoqlar hammani tanishtirib o'tdik va biz ko'rsatuvimizni boshladik. Birinchi shartimiz alif bo deb nomlanadi. Ha, va bu shartimizda alif bo harflari ketma-ketligi bo'yicha suhbat olib boriladi. Unga bir mavzu beramiz va mavzuga yarasha o'zingizlar bir-biringiz bilan mavzudan chetga chiqmagan holatda suhbat olib borasizlar. Yaxshi, demak, birinchi ishtirokchimiz Sherzod Boymurodov hamda Olimjon O'rozov. Olimjon O'rozov, siz masaj ustasi. Masaj ustasi. Masaj bo'yicha, ha. Haligi badandagi tuzlarni, astrixan doz deymizmi? O'sharni yo'q qiladigan zo'r masajchi. Sizdaqasi yo'q analogi. Number 1. Tushundim. Bemorsiz shu masaj qildirgani kelyapsiz. Hamma tayyormi? Da. Ako, Shiro. Hajime! Boshladi. Assalomu alaykum. Ya assalom. Yaxshimisiz? Qani yoting. Bo'ladimi mana shu yotsam? Bo'ladimi bu? Vaqtincha yotib turing. Men o'zim to'g'rilab olaman dardlaringizni. Gulday umrimni xazon qilmang lekin. Maylimi, ehtiyot bo'l. Aytdimi? Dardingiz bor ekanda. Dardingiz bor ekanda o'zingizcha. Xo'p, xo'p. Ye. Ye. Bu yoqda emas, bu yoq og'rigan mana oldi taraf. Yo'q. Yo, aytiz og'riyaptimi aytiz? Qat. Aytiz. Jabr odamdir sinash uchun o'tiribsizmisiz? Bunda o'zingiz mutaxassis. Bunda qarab boshlab yubormaysizmi? Zokir kecha massaj qilgan ham ko'rgansiz? Ko'rgandim, bosh. Bugun sizni massaj qilaman. Tushundingiz-a? I. Iya. Zokir bilan o'xshatavermayman, u semiz. Yalang'och bo'ling menga. Ye. Yalang'o. Kulasizmi? Qanaqa yalang'och bo'laman men? Ye. Ko'ylagingiz yeching bo'ldi menga. Ko'ylagingiz yeching bo'ldi. O'zim bir bilib olaman qaysi qattingizni massaj qilishni. Bo'ling, yeching. Kel, yaqin beroq ke. Lekin odamni yomon asabiga o'ynar ekansiz, bor. Ishingizni ko'ring, kiyimdan mana. Maykani yeching iltimos. Ichingizdagi maykani yeching. Ichingizdagi maykani. Nahotki. Ha? Nahotki maykani yechaman, lekin ko'ylakda turamanmi? Olimmisiz? Ana endi o'zingiz keldingiz. Past ko'rmang odamni. Bildingizmi? Olimligim mana bildingiz. Boshlang ishingizni endi. Raqsga tushib qilaymi yo? Sahar turibmasa odam raqsga tushmaydi-ku, to'g'rimi? Mana hozir vaqtli keldim oldingizga. Qarab o'ziga qarab to'xtamasdan mana bunday tansa tushamiz. Qancha tush qilayim yo? Umidim sizdan lekin, vrach. Massajist dedi, sizni maqtashdi. Faqat sizdan umidim. Faylasuflik gaplarni gapirmasdan yoting. Xayolimga bilasizmi nima keldi hozir? Oldin siz yoting, men qilib ko'rsatsammi deyapman sizga. Ye? Shu xayolim chiganmisiz? Yo, siz tashlaganman, oldin. Hayvonlarni yaxshi kelsin. Charchog'im bir chiqib ketsin, mana shu Sherzod Boymurodov taniysizmi? Ha. Sherzod Boymurodov degan insonni tanimay bo'ladimi? Butun O'zbekiston taniydi. Erkak u, erkak. Yulib-yulib qilaymi? Ya. Orqangiz yulib. Yaxshi. Yaxshilab qilsangiz bo'ldi. Kelishdik. O'tiring. O'tiring. Bir yoting deysiz, bir o'tiring deysiz. Qana qilib qilmoqchisiz? G'ayri oddiy hammasi. Ha, nima desangiz ham, siz pulini olgansiz, odamni davolab chiqarib yuborsangiz bo'ldi. Gap yo'q. Malades. Olimjon bilan Sherzod Boymurod olqishlab qo'yamiz. Yaxshi. Xo'p. Samandar akam, katta rahmat. Samandar akam, bemalol o'tirib turishlar, dam olishlari mumkin. Davom ettiramiz endi navbat Surda karaoke'ga. Surda karaoke shartimizda bizni mehmonlarimiz, estradamiz yorqin ijodkorlari Vohidjon Soqim va Umar Shamsiyev. Keling, keling. Xo'sh, Umar, menimcha quloqchimni siz taqib olasiz.
siz topishga harakat qilasiz. Demak, Umar Shamsiyev quloqlarda quloqchimlar baland ovozda musiqa eshitibdilar. Bir narsa deb ko'ring, agar eshitmayotgan bo'lsalar bo'ldi. Eshitibsizmi yo'qmi? Eshitib olingdi. Yo'q, ketdi marhamat. Yog'dirib boshimga baloni, qoldirma ketdi da davoni. Fayda ayladi da menday qalbi yaroni. Ozodbek Nazarbekmi? Yo'q, shogirdi. Qoldirdini day sevdim ul bevafo. Bahrom. Yaxshi. Kenga topgandi, qaray. Ikkinchi trek. Kim etgan o'zi buni? Bayram guruhi. Ha, nima qiling u? Nima deydi? Qilig'ini ko'rsatding. Bayram guruhi. Nima? Yo'q. Nostalji. Retro mi? Da. Bombom. Bayram. Tomoshabinlarimiz yordam berdi. Qizig'i Umar umuman qaragani yo'q bu yerga. Bombom. Kim bilan qaradilar bular? Davom ettiramiz. Bo'ldi. Sizlarga rahmat. Ketdi 3-chi trek. Ha. Nima? Gurvinchami? O, qilig'ini o'rgating, o'xalaga. Aqlimi yani yugurishim, aqlimi. Yaxshi. Hozir sizdan ham ko'ra ko'proq tomoshabinlarimiz ko'rsatib berishyapti-da. Ya'ni bitta yordam beringlar, yaxshi. Yordam bermanglar, yaxshi. Ketdi. Bog'ijon, harakat qilasizga umidamiz. Ketdik, 5-chi trek. Manzuram. Qiz bo'ladi, ha? Shahzodami? Yo, mana. Rayhona. Endi Vahidjon, siz quloqchim bilan taqasiz, keling. Umar sizga ko'rsatishga harakat qilasizlar. Harakat qilaman. Vahidjon, eshitasizmi yo'qmi? Nima? Eshitasizmi yo'qmi? Eshitilmayapti. Birinchi trek, marhamat. Kim? Tohir Sodiqov. Tohir Sodiqov. Juda soz, Tohir Sodiqov. Quloqchimga tegdi. Ya, ha. Ikkinchi trek, marhamat, ketdi. Opa. Osmonlar yulduzga. Sala. Peshonani ko'rsin. Opa. Ot. Ay, xo'sh. Lola, ha, o'shanga yaqinroq. Peshona. Doppa. Indiga. Xo'sh. Xitma. Sa. Opa. Yundus. Umar, qaraylar. Sa. Tomoshabinlar ko'rsatib berdi, Umar qaradi, topdi boya. Lekin hozir tomoshabinlar ko'rsatib bersa, Vohijon qarasa, ko'rsatmanglar. Uyanmaylar. Opa. Yo'q, bera olmayapti-da. Opa dedim-ku, opa qizg'aldo. 3-chi trek, ketdi. Ket. Marhamat. Turk. Yo'q, param. Umarjon. Sizlarni xalimda san. Yo'q. Turk. Ha, turk. Turkiya. Turk lezgenskasi. O'zbekiston emas, Turkiya deng. Qizarsam sonomish. Ya, ya, ya. Sa. Ya, o'xshatib bera olmayapti-da. Nima qilay, turib qolman. Nima qilay, endi kelyapti-da, na holati. Siz u nimasiz, hozir bularning gapini yaxshilab eshitasizmi? O'xshatib bera olmayaptilar degan gap sizga ta'sir qilmayaptimi? Qotdi. Bo'lmasa harakat qiling, ketdi. Quloqchimlarga tegish yo'q. Xo'p.
Hoppa! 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 Yes, yes! Gittik, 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 gittik! Orada sal hocaeva. Gittik! Orada sal hocaeva. Gittik, gittik, gittik. Umar ikisi hoppası var eka. Oo, hoppa! Aldamadım, sevdim hepsine. Fıraklarda canım kaldırma beni. Akşamları ah oylayım ben seni. Geçiren ne yazar? Ağızda sen duran neyse. Seni! Batır Kadir'im. Batır Kadir'im. Yakşı. Qaraylar, mana qilamiz. Quloqchim bundan yechitdilar-u, o'shaning xatosini inobatga olgan holatda bittasini olib tashlaymiz va yana bitta qo'shiqni eshitiramiz. Harakat qilasiz. Marhamat. 6-chi trek, xato bo'yicha. Ketdi. Ataylab. Ye, ataylab kech keldim bugun. Men bu. Alisher bay. Vahidjon, yechiring quloqchimlar. Baraka toping. Surda karaoke'mizda ham Vahidjon Isoqov va albatta Umarjon Shamsiyev albatta zo'r tarzda bajardi. Bu yerda sen g'olib, men yutqizdim degan narsa yo'q. Muhimi mana shu sahnada sizlarga tashabbus. Tashabbus, tashabbus, tashabbus. Katta rahmat. Salomat bo'linglar. Boringlarga shukr. Sog' bo'linglar. Qarsanglarda kuzatib qolamiz. Sog' bo'linglar. Vahidjon aka, Farrujon bilan. Qani, marhamat. Boshladik, birinchi trek. Barakatmi? Barakatmi? İltimos gelip meni yanımda oynasana. Hey, hozirgi zamonning qizlari Captiva minadi. Captiva, Captiva. Captiva minadi, Alloh Captiva minadi. Baland mashina. Hozirgi zamon qizlari. Gapiring, gapiring, balalar, erkak. Hozirgi zamon qizlari Captiva minadi. Captiva. Hey, qaysi qo'shiqchi? Qaysi qo'shiqchi? O'g'il qo'shiqchi otasi kelyapti-da. Captiva, Captiva deb aytadigan Janob Rasul. Maladets. Marhamat, ikkinchi trek. Choyxonaning ko'chalari tor ekan. Tor ko'chada suluv qizlar bor ekan. Mamman degan yigitlarning so'rlari. Tor ko'chaning qizlariga zor ekan. Mamman degan yigitlarning so'rlari. Samandar akam choyxonasimi? Ketishini ayting. Xabarda har yo'q olib choyxona. Opana. Davom ettiramiz. Ketdi, marhamat. Ay ay ay. Yaxshi. Voy galdi. Marhamat, davom ettiram. Qanaqa edi? Topi. Kim? Kim oldu nima? Paka pak. Oldu nima? Oldu nima? Bugun Abdullayev. Yeti davom ettiramiz. Takmış koluna elin adamını beni unutmayın. Türkiye, Türkiye. Çupar çupar çupar. Tarkan! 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 Bo'pti, davom ettiramiz. Endi quloqchimlarni yeching. Yechasiz. Valijon aka, marhamat, quloqchimlarni. Xo'p. Endi Farrux sizga ko'rsatib berib, bilmadim endi sizchalik ko'rsatadimi yoki yo'qmi, lekin harakat qilasiz degan umiddamiz. Marhamat, ketdi. Birinchi trek. Shuncha kutdim, bir kelmasang xafa bo'laman. Ozodbek Nazarbek. Yaxshi. Qanaqa? Ikkinchi trek. Borak ko'zlari marjon, yurishlari ofatjon, guldan go'zal jamoli, yoqadi menga.
Üçüncü trek. İşlas mı ana? Merhaba. Ah, ne oldu? Gitti. Jasur Umir. Ana yaxşı. Yo. Jasur Umir mi? Ha, topa doğru. Gettik. Merhaba. Şahıcan! Bravo! Valijon Şamşiyev! Yangisi de! Adam balası... Baladaki de... Ota anasını hürmet bilen davralarga kiradi. Bu palancının balası ki çakır, yanımızda otursun. Bir hursançılık kılaylı dedi. Sal kattara bugende ise uzun mihneti bilen, hürmeti bilen davralarda yürüdü. Bana küldürgüp kursatu arkaya çıkayıpken kança kança icatkarlar mihnet kılı yaptılar. Halkın hürmetini top yaptılar. Başlaçılardan tartıp yangi kelgan mehmonlarigacha qilgan mehnatlarini hurmat bilan xalqni orasida yuradi. Bu palonchiyu chaqir yonimizga deydi. Keksayganda esa odamzod farzandini hurmatiga suyanib qoladi. Yaxshi niyatlar qilaylik. Ilohim hech qaysi ota-ona keksayganda farzandi orqali yuzi yerga qarab qolmasin. Bizning xalqimiz yaxshi niyatli xalq. Lekin har xil odamlar bor. Bir odam o'zini otasini qariyalar uyiga olib borib tashabdi. Uyiga qaytib kelganda o'sha bobani nevarasi dadasini yoniga yugurib chiqibdi. Dadajon, bobom qanilar doim men bilan o'ynardilar. Nimaga kelmayaptilar? Bobom yana men bilan o'ynaydimi? Dadajon, bobom qayerdalar? Savoliga javob bergisi kelmadi. Bola esa so'ray berarmish. Dadajon, bobom hozir keladilar-a? Yo'q, bolam debdi. Endi bobang kelmaydi. Bobangni bir joyga olib borib tashlab keldim. Nimaga? Qayerga borib tashab keldingiz? Men borib ko'rsam bo'ladimi? Yo, sen borib ko'rma, bolam. U yerda bobangning tengdoshlari bor. Endi bobang zerikmaydi. U yerda bobangning birga o'ynaydigan tengdoshlari ko'p bo'ladi. Demak, bobom zerikmaydi. Demak, bobom zerikmasa yaxshi. Bu dadajon, u o'sha bobom olib borib qo'ygan joyingiz nomi nima? Nomi nima? Qariyalar uyi, bolam. Keksalar uyi. U yerda hech qaysi keksalar zerikmaydi. Bir-birlar bilan mazza qilib o'ynashadi. Desa bola ham. Dadajon, yaxshi joymi? Ha, juda yaxshi joy. Bobangga yoqdi. Unda dadajon, men ham katta bo'lsam, sizni qariyalar uyiga tashab kelaman. Otaga ta'sir qildi. Nima deding? Men ham sizni qariyalar uyiga tashab kelaman. Keyin bolam. Keyin unda dedi-da. Haligi odam o'g'lini chiroyli kiyintirib bolalar uyiga tashab kelgan ekan. Qanaqa bir ibrat olamizmi deb o'ylabdik. Bu boshqa ko'rsatuv bo'lganda oxiri boshqacha yakunlanardi. Chunki bu ko'rsatuv kuldir gup. Yaxshi.
bir yola aytib bering yana ertaga ilhom bo'ladimi bo'lmaydimi. Kunlardan bir kuni sichqon filli qizini sevib qopdi-da. Bo'lishi mumkin-ku. Sichqon dadasini oldiga kirib ketdi. Endi sichqon qanaqa yuradi? Dada. Dadasi ham serial ko'rib o'tirgan ekan. Chiqib ketdi. Dada. Ma. Sevib qol. Kim sevib qol? Filli qizini sevib qol. Ammo filli qizini ham sevib qol. Sevam. Sevam. O'zing tengini sev. Yo, filli qizga uylanmoqchiman. Agar filli qizga uylantirib qo'ymasangiz, mushukni oldiga chiqib ketaman. Desa keyin uylanibdi endi to'y bo'pti boribdi suvchilikka borgan sichqon dadasi rozi bo'pti to'y bo'pti ularning ham to'ylariga badabang bo'pti endi ular ham kimdan kami bor rosa ko'pchilik bo'lgan to'yni kim olib boribdi it olib boribdi assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar mana bugun fil xonim hamda sichqonjonning nikoh vaqt to'ylarida o'tiribmiz demak biz xushovoz xonandamizni davramizga taklif etamiz bugun demak bugün navbatchi xonandamiz marhamat kutib olinglar degan ekan navbatchi xonanda sigir ekan oldin og'rilardan boshlabdi endi hozir moda bo'lgan endi o'zlari yolg'iz bormasdan yoniga yallachilarni ham olib borgan ekan yallachilarga navbat bersa bittasi yashqar rosa yallalarini aytib beribdi birovga ham kelibdi eshak kelib rosa cho'zibdida hech kimga navbat bermay rosa cho'zibdi endi to'y tugabdi to'y o'tgandan keyin ertasiga sichqon dadasi tursa sichqon o'g'li kelayotganmish yoniga kirib kayfiyat yo'q ha nima bo'ldi o'lib qoldi kim o'ldi filni qizi o'lib qoldi qanaqa qilib bo'ladi kechqurun yotgandik men uni qulog'iga kirib seni sevaman deb baqiruvdim qulog'ini pardasi paqqida otilib ketib o'lib qoldi desa ahmoq mana bir kunlik to'yingni o'ylading endi mana bir umr go'r qaziysan dermish shuning uchun sichqon hanuzgacha kavakavlab yurar ekan yangisidan bormi bormi yangisidan bor Bahodir Wines marhamat keling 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 assalomu alaykum aziz ustozlar assalomu alaykum kuldirgup jamoasi biz bilamizki mana shu kuldirgup sahnasida bizni ustozlarimiz so'z ustalari xalqimiz uchun muxlislar uchun harakat qilishadi shularni ko'ngillarini olish uchun men bugun sovg'a tariqasida bugun kuldirgupni haqiqiy muxlislarini olib kelganman samarqandda doston aka oilasi bilan bitta ko'proq olsanglar bo'lsin baraka topgin kelibsizlar xush kelibsizlar xush kelibsizlar yana ikkinchi tomonlama olib kelganimni sababi kuldirgup sahnasiga chiqib gapirganda uncha muncha odam kulmayapti tanishlar kulib turadi sog' kuldirdingiz bugun sizlarga maktabdagi davrni bir aytib bermoqchiman chunki maktab davrida juda ham qiziq hangomalar bo'lgan biz birinchi sinfmiz ustozimiz darsga kirdilar hurmatli bolajonlar men sizlarni ustozlaringizman darsni boshlaymiz darsni boshlashdan oldin sizlar bilan tanishib olamiz xo'sh seni isming nima to'xta o'zim topaman bosh harfi b Bahodir topdimmi topdingiz ustoz o'tir san isming nima bosh harfi f Firuza topdimmi o'tir Sen ismin nima? Meni ismim to'xta bosh harfi yu. Yu? Yo'ldoshmi? Yo'q. Ustoz aytyaptilar, aytyaptilar yuga ism qolmayapti. Yarim soat o'tib Yusufmi? Yo'q. Yana ism bir soat o'tdi orada. Oxir ustoz topaman. Nima ismingiz desa? Yustam deydi haligi bola. Keyin ustozim aytdilarki, bolalar bugun sizlarni kelajakda kim bo'lishlaring haqida gaplashamiz. Xo'p, Yustam, tur o'rningda. Sen kim bo'lasan desa, Yustam ham undan turib, "Tomonlar men katta bo'lsam boyvachcha bo'laman. Xotinimga tilla sipochka olib beraman. Xotinimga tilla sirg'a olib beraman. Xotinimni chet elga olib boraman. Malayziyaga olib boraman, Fransiyaga olib boraman. Xotinimga hamma narsa olib beraman." desa. O'tir.
Firuza, sen katta bo'lsang kim bo'lasan? Sen Firuza shartta o'rnidan turib, men Yusufning xotini bo'laman. Eng qizig'i hamma kulyapti, topkiga mehmonlar ham kulmayapti. Oxirgi hazilim. Bobom bilan bozorda aylanib yuribmiz, 2 kun darsga bormaganman. Aylanib yurgandik. Endi kiyim olgan yurgandik bobom. Yur, tez tez yur. Tez tez yur. İy bolam. Yashin. Tez yashin. 2 kun darsga bormagansan, ustozing kelyapti. Tez yashin desa, men bobomga qarab, "Bobo, siz yashining. Men sizni o'ldi deb aytganman." Rahmat bizda hozircha shular. Sog' bo'lasizlar. Shurat Azimov, qarsagilar. Endi kayfiyatingizni ko'tarish uchun ozgina bo'lsa ham nimalardir keladi-da. Kulgili emas oxiri. Kutib uni yomon qiladi demanglar. Bir xilgi qishloqlarda ertalab sahar 5dan 5 desam bo'lmaydi, 5da san'atkorlar turadi o'rnida. Hopis turib, "Hey, uxlagan tarlar." Alo. Alo. Tutdizmi? U sintezator chiqdi. Hayır, tırım iyi yapar. Oraya keç kamerini biraz aşına koyayım mı? Tardı, saz dedi genç ayda su durayıp. Kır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 
soat 5'te turup aparatçını aldı gibi aradı. Aparat çala okula gelen. Turup bu geçeri. Apa ikide kalınkanı yüküleyip, kalınkanı sımlar izlenti oyu Şerefsiz. Doğraçın yüğü varsa, doğraçı darvazadan aldım hem de kokulap koydum. Doğranı koyuyor. He, turen. Kendilerim. Ne me kereği var ekan? Sahar. Borup burulduğu yüğü aparatı tikişip. Hiç kim yok. Bak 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 da oğlan. Tın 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 Şarı buna Yolu şarı Doğrası var Tum tak Tum tak Tum Hey sarı buna Yolu şarı Hey la Şuna kakalı Beçereler toyut Yırtalar boş Vay beçer Cüda kıyın değil mi? Yine iki gün adamla payda buluştu başladı Hey iki taş orva Altı. Kere saçlısı be. Karaki gelin bu. Kere gelin törege oktuşlar törege. Uzu sanatçı alansak uzu ekip koyan. Yal atır gül atıra alfı da doğraçım da da da. Çünkü az yine pül püştü de. Şu toylar kıskarıp kaldı. Vadideyim şu ertelep ki hoşlar yokup kaldı. Artistir mahallen ilk geleyim. Şimdi tuttas geledi ket oran. Şimdi şorvanı kuyu arasıyla buldu. Sanatçı Sağınıp gitti oş atmosferini. Hani indi 5'te tursam, hani indi keç kalsam, zor borardım degen arzularda. Bittesi ki toy kep kapdı ertelepti. Saat 5'te turuş gerek. Ona kan arsada yokup gitken için hop, kırgılığı atı orıptı da. Közün olsa 8. Ayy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 
Köşede turuptu aparatçı. Turuptu. Keç kaldık, öldük, kasaptı doya. Bu uğraşını oturuyor. Çekende o tok kız. Toyda yaş köşe dürgenmiş. Hapız, onlar... Halveda. Uzun düşündürme. Kısam borasla. Bu masam hayır. Keç kaldı ya. Toyda yaş yürüptü. Toyda yaşın adatı var eken. Hapız tıp et taşı. Çal eke, keç kaldım. Uklam kapız. Benim de ayıp, bu beçanalarda ayıp yok. Kim adın? Hapız mı? Hapız. Hicalat mama. Power kim adı iplik? Zohidjon, marhamat, qarsaylar bilan, qarsaylar bilan.
Kuldurgup ko'rsatuvining ashaddiy ishqibozlari, ijodkorlari, ishtirokchilari assalomu alaykum. Sizlar bilan yana ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganiga 32 yil bo'layapti, to'g'rimi? Lekin haligacha oramizda sof o'zbek tilida gapiradiganlar nihoyat darajada kam topiladi. Orada maqtanishmasku, o'zim ham ruscha qo'shib gapiraveraman, u ruschani bilmasam ham. Teatrda ishlayman, Sergeliga to'yga borishim kerak. Shuna chiqdim, taksi to'xtasam bir yoshi 60lardan oshgan bir amaki rolda bir matematikchada u odamni gap so'zidan bildimki, bir umr ona tili adabiyotdan dars bergan o'qituvchi ekan. Ona tili adabiyotdan dars bergan o'qituvchi ekan. Assalomu alaykum amaki, Sergeliga esam, Sirg'aligami? Endi men aktyorman-ku, teatrda ishlayman-ku. Uyalib ketdim ruscha qo'shib gapirganimga. Ha amaki, Sirg'aliga o'tir. Kelishib oldik, ketyapmiz endi. Gaplashib ketasiz-ku, zerikmaslik uchun. Ha, tinchligimi dedi. Tezroq haydang amaki dedim. Tinchligimi dedi. Sirochni borishim kerak. Zudlik bilan borishim kerakmi? Ha, zudlik bilan borishim kerak edi. Endi gaplashib ketyapmiz. Taksismisiz amaki desam, kirakashman dedi. Ha, yaxshi dedi. O'zingcha dedi. Ha, men artistman desam. Sanatkor mu? Ha, sanatkor mu? Ha, yaxshi. Qo'shiq aytasan mi? Ya, men qo'shiqchi emasman, men qiziqchi emasman. Ha, qiziqchi, yaxshi kasb, qiziqchi yaxshi kasb. Qo'shiqchi ham ko'payib ketdi, ha, uka dedi. Ha, siz hech kim ko'payib ketdiribman. Nihoyatda ko'payib ketdim ha. Har birta so'zim tarjima qilib ketyapti. Ha, nihoyatda ko'payib ketdi. Gap-gap bilan o'tib ketib qolmiz adresdan. Amaki, adresdan o'tib ketdimmiz o'zim, manzildan o'tib ketdimizmi? Manzilga o'tib ketdim, shunday razvorat qolaysan. Razvorat emas, qayrilishdi. Obbo. Qayrilishmi, razvoratmi, nima farqi bor? Benzin plyus qo'shib beraman. Benzin emas, yoqilig'i degan bundan keyin. Qachongacha senlarga ta'lim tarbiya beraman? Chot pa berik. To'yga kirsam, to'y ham yakunlanib qolgan ekan, oxirlanib qoladi-yu, shunaqa holatda bo'ladi-yu. Hamma o'zimining o'zi ovora, qiziqchini eshitmaydi ular. Qo'shiq bo'lsa bo'ldi, qo'shiqchiga ham qaramaydi. Magnitofon qo'yib qo'ysang ham o'ynaveradigan holat. Endi bor, o'tirma o'zimcha navbat kutib, birovga kelganmanda. Oldimda bir katta stakan to'la qoldiq. Kimdir unga haligi choyni qoldig'ini, kimdir aroqni qoldig'ini, kimdir haligi napitkani qoldi. Bir odam keldi, kayfizor shuni ichmoqchi-da endi. Og'iz qurib ketdi. Ya, ichib unga bir sigaret ham chertilganda. Bichoyla suzuyuribdi. Hali kayf shuni ichmoqchi edi. Qorvoz urug'am bor. O'ynavorib terlab ketgan, kiyimlar hul, o'zicha shu rumojani yelkasiga qo'yib qo'yganman bo'yniga. Shuni ichmoqchi edim, aka ichmang, ichmang, Asadga o'dirim. Ichmang, Asadga desam, Asad baloni ichsin deb o'zicha chuvardi. Men nima demoqchiman, qissadan qissa, agar o'shani men o'zbekcha qilib qoldiq deganimda o'sha aka ichmagan bo'lardi shuni. To'g'ri. Ona tilimiz, o'zbek tilimiz yanada boy bo'laversin. Aytganingiz kelsin. Yangisidan bormiga, Olimjon O'rozov. Hamma-hammaga assalomu alaykum. Sizlarni uzoq kuttirmagan holda guldiroz qarsaklaringiz sadosi ostida biz qisqa qo'shiqlarimizni boshlaymiz. Marhamat, bizda ilk qisqa qo'shig'imiz mahallamdagi avtosalonga bag'ishlanadi. O'tmay, o'tmay mashinasi. Chetdan kirmas hech qaysi. Sochimdan ko'p kamchilik, yo'qdir undan boshqasi, yo'qdir undan boshqasi. Hech bo'lmasa yomg'ir o'tmasin. Narxi boshqa oshmasin. Sochimdan ko'p kamchilik, yo'qdir undan boshqasi, yo'qdir undan boshqasi. Olim aka, olim aka, to'xtating. Qo'shig'ingizni eshitib Shuhrat akam ko'zlariga yosh keldi, yig'lavordilar. Ha, Shuhrat akam Kiyada yuradi. Endi bu ashulangizdan keyin Shuhrat akam Piyada yurib qolmasinlar. Ha, xo'p, xo'p, mayli, xo'p. Boshqa ashula aytamiz. Keyingi qisqa qo'shig'imiz ha deb to'yma-to'y yurishni kanda qilmaydigan yangalarimizga bag'ishlanadi. Yor yor aytmang, yor yor. Qalbim yig'lar zor zor.
ulan aytman yengala sunnat toy bu yo. Rahmat sizlarga, olim aka sizga ham rahmat. Bittasi haligi gapiradigan to'ti to'g'risida eshitgan ekanda, o'zi ko'rmagan ekan hechda, bir 10 ming dollar pul debdi-da, bitta o'rtog'i chet elga Afrikaga ketayotgan ekan, menga qaradibdi, o'sha Afrika tomonlarda gapiradigan to'ti bor ekan, mana senga pul debdi, 10 ming dollar borib olib kel o'shandan debdi. Bitta gapirtirayichi, men bir olib kelgan debdi. Bo'ldi gap yo'q deb, xavotirlanma debdi-da, 10 mingni olib ketib yuboribdi haligi. Hamma pulni yo'q qilib yuboribdi-da. Yo'q qilib yuborib, pul yo'qmish endi, esiga tushib qopti. Iye, uyga qaytadigan paytda, anu menga gapiradigan to'tiga beruvdi-yu pulni. Endi nima qilaman deb, to'ti olishim kerak deb qidirib yuribdi, qarsa bittasi boyiqli sotayotgan ekanda. Boyiqchi bor-ku, boyiqli. Va nech pul desa, a bir 10 dollar, a ber shuni debdi. Chalik boyiqchini olib uyga olib kelib, nima bo'ldi? Gapiradigan to'tini olib keldingmi? Ha, mana, mana zo'r mana deb haligi boyiqlini berib yubordi talinga. Ha. Gapiradigan to'tini berib yubordi. U ham xursand bo'lib, voy, buni qara ajoyib ekan. Ya, gap yo'q, ko'rmagan ekan endi. Xursand bo'lib uyga olib ketibdi-da. Bir haftadan keyin ikkalasi ko'rishgan ekan. Qalay? To'ti gapiryaptimi? Desa haligi gapirmayapti-yu, lekin shunaqa diqqat bilan eshitar ekan. Gap gapirsa shunaqa diqqat bilan eshityapti dirmishda. Hurmatli qadrdonlar, aziz do'stlar, aziz bizni tomosha qilib turgan muxlislar. O'ylaymizki, bugungi kayfiyat sizga bir haftaga yetadi. Demak, keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha omon bo'ling. Ko'tarish tur bu oliy maqsad bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansin asab biz bilan zoyi ketmaydi ishoni har soniya hamma dardingizga davo kulgu terapiya biz faqat kuldiramiz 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 tashvishni so'ndiramiz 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 yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz.